Assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan men Olimjon. Kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan psixologiya haqida gaplashamiz. Ya'ni siz qaysi oyda tug'ilgansiz? O'sha oyda tug'ilganingizga qarab, o'sha tug'ilgan oyingizga qarab sizni xarakteringizni bilib olish mumkin. Bilish mumkin emas, deysizmi? Buni sinab ko'ramiz. Kommentariyada o'sha xulosani chiqarib yozib qo'yasiz. Qani to'g'ri keldimi? Necha foiz to'g'ri keldi? Umuman to'g'ri kelmadimi? Unda boshladik. Dekabr oyida tug'ilgan insonlar atrofdagi insonlarni xato kamchiliklarini hech qachon yashirib o'tirishmaydi. Aksincha, odamlarning xatosini yuziga aytib tashlaydi. Ular hayotda qiyinchiliklarga, muammolarga tez yechim topadi. Atrofdagilarni gapiga kamdan kam hollarda quloq soladi. Ular o'z fikriga ega, aqlli insonlardir. Ular hayotni terim tushungan, raqobatga sabrli insonlar hisoblanadi. Dekabr oyida tug'ilgan insonlar bilan suhbatlashish odamga zavq bag'ishlaydi. Negaki ular past ohangda gapirib, insonlarga xotirjamlik bag'ishlaydi. Ular yana do'stlar davrasida o'zini o'rniga va hurmatiga ega, har doim pozitiv kayfiyatda yuradigan insonlar hisoblanadi. Ular qo'shilgan davrada har doim kulgu, pozitiv kayfiyat arimaydi. Nima masala bo'lsa, shu aql bilan yechim topishga harakat qilishadi. Yuragi bilan emas, hissiyotlari bilan emas, asosan aqli bilan harakat qiladi. Yanvar oyida tug'ilgan insonlar anchagina sabrli insonlar bo'lib, ular hayotdagi qiyinchiliklarga sabr bilan o'sha qiyinchiliklarni yengib o'tishadi. Yanvar oyida tug'ilgan insonlarning ichki dunyolari juda ham chiroyli bo'lib, ular hech qachon orzu qilishdan to'xtashmaydi. Ular tashqi ko'rinishdan jiddiy ko'rinsa-da, lekin ichki dunyosi juda ham muloyim. Ular do'stlariga sadoqatli. Keyin ular bir ishni boshlashsa, uni oxirigacha yetkazmasdan to'xtashmaydi. Hech kim uni yo'ldan qaytara olmaydi, chunki ular ruhan erkin insonlar hisoblanadi. Ular hayol surishni juda ham yaxshi ko'radi. Unga ularni xafa qilish juda ham oson. Lekin ular o'sha tezda bu xafagarchiliklarni tezda unutib, yangitdan ish boshlashga ular uchun juda ham oson. Fevral oyida tug'ilgan insonlar tez fikrlovchi va tez qaror qabul qiluvchi insonlar hisoblanadi. Ular tashqi ko'rinishdan barcha xil jiddiy ko'rinsa-da, ularning ichki dunyosida haqiqiy romantiklar yashaydi. Ular do'stlarini soniga emas, sifatiga qarab tanlashadi. Shuning uchun ular hayotda do'stlari kam bo'ladi. Ular do'stlariga sadoqatli insonlar hisoblanadi. Yana ularga haqida faktlar aytadigan bo'lsak, ular orasida chiroyli, xushbichim, xushmuomalali insonlarni ko'proq uchratishingiz mumkin. Ularni tashqi ko'rinishiga qarab baho berish qiyin. Siz ko'rgan inson, tashqaridan ko'rgan insoningiz ichki dunyosi umuman boshqacha bo'lib chiqadi. Ya'ni jiddiy bo'lib ko'rinishi mumkin, lekin siz unga qanchalik yaqinlashsangiz, uni qanchalik romantik, qanchalik yumshoq inson ekanligini tushunib yetasiz. Ular zakiy insonlar. Bir qaror chiqarishdan oldin 7 o'lchab bir kesadi va tezda qaror chiqaradi. Mard oyida tug'ilgan insonlar ko'p gapirishni va atrofdagilarning e'tiboriga bo'lishni yaxshi ko'rishadi. Ular tanqidga chiday olmaydi. Har doim o'zining fikrida qoladi. Ular
ba'zi davlat dabdabaga unchalik qiziqmasa-da, lekin boy insonlarda yashashni xush ko'rishadi. Ular atrofdagilarga yomonlikni ravo ko'rmaydigan, kerak bo'lsa o'sha yaqin insonlar uchun hayotini xavf ostiga qo'yishgacha tayyor bo'ladigan insonlar hisoblanadi. Ularning kamchiligi tez ishonuvchan va tez arazlab qoladigan kamchiliklari bor. Lekin ularni tez aldashingiz mumkin. Lekin shuni unutmangki, uni aldaganingizdan keyin ular tezda bu ishingiz uchun javob berdirishadi. Shunchaki tashlab qo'yishmang. Ular mardlikni yaxshi ko'rishadi. O'zlari ham mard insonlar, ularga ham mardlik qilgan insonlarni ham qadrlaydi, hurmatini joyiga qo'yadi. Ular ko'proq atrofdagi insonlarga yordam berishga harakat qilishadi. Mard oilada tug'ilgan insonlarning ichida ko'plab iste'dodli, iste'dod egalarini uchratishingiz mumkin. Aprel oyida tug'ilgan insonlar harakatchan insonlar hisoblanadi. Ular doimo katta-katta maqsadlarni o'zining oldiga qo'yib, o'sha maqsadlarni bir o'zi amalga oshirishga harakat qilishadi. Ular o'zini maqsadiga yetish uchun hech kimni ayab o'tirmaydi. Bu oyda tug'ilgan insonlar boshqa oyda tug'ilgan insonlardan ko'ra faollik yuzasidan ustun turishadi. Negaki ular harakatchan va o'z ishini tez va sifatli bajarishadi. Ular o'zini atrofdagi insonlar ichida har doim ajralib turishadi. Ular hayotga reallik bilan nazar solishadi. Aprel oyida tug'ilgan insonlar uchun kechagi kun bu o'tmish hisoblanadi. Umuman kechagi kunga qarashmaydi. Har doim olg'a, bugun bilan, erta bilan yashashadi. Bu oyda tug'ilgan insonlardan stomatolog, sotuvchilar, sportsmenlar ko'p uchrashingiz mumkin. May oyida tug'ilgan insonlar o'zlarining mehnatsevarliklari bilan boshqalardan ajralib turadi. Bu oyda tug'ilganlar ko'proq musiqani, sho'x davralarda bo'lishni yoqtirishadi. Ular go'zallik shaydolari bo'lishadi. Ulardan har xil rassomlar, qo'shiqchilar, kinoaktyorlar, har xil yozuvchilar chiqishi mumkin. Bu insonlar ularni ko'nglini og'ritib qo'ymasangiz, xafa qilib qo'ymasangiz, ular uchun eng yaxshi inson hisoblanasiz. Agar ularni xafa qilib qo'ysangiz, ular hech qachon buni unutishmaydi. May oyida tug'ilgan insonlarning ko'pchiligi sho'x va quvnoq insonlar hisoblanadi. Hazilkash, ya'ni ularning ko'ziga ko'p qarab ham ishonib qolmang. Ular insonning ko'ziga qarab turib, ularning ichki dunyosini bilib olish xislati bo'ladi ko'pchiligida. Ularda eng asosiy ajralib turadigani shu go'zallik shaydosi bo'ladi ular. Iyun. Bu insonlar nimani yaxshi ko'rishadi? Nimaga qiziqishadi? Qanday yo'l tutishadi? Iyun oyida tug'ilgan insonlar ular bilan agar ming yil yashagan taqdirda ham uni aniq nima xohlashini tushunishingiz qiyin bo'ladi. Ular ba'zan mehribon, ba'zan jahli tez, ba'zan o'zidan boshqa hech kimni yaxshi ko'rmaydigandek tuyuladi. Ular so'zining ustidan chiqadigan, o'ziga bitta gap gapirdim, o'sha ustidan chiqadigan insonlar. Lekin beqaror degan, beqaror desak bo'ladi ularga ta'rif berganda. O'zgarib turishadi. Agar biror narsadan siqilib qolishsa, birovga dardini aytib o'tirmaydi. Faqatgina kuchli depressiyaga tushib qoladi. Ular
ularni agar siz xafa qilib qo'ysangiz, u sizdan hech ham xafa bo'lmaydi. Aniqrog'i, sizdan arazi bo'lmaydi. Shunchaki sizni o'zining hayotidan butkul o'chirib tashlaydi va qaytib umuman eslamaydi. Iyun oyida tug'ilganlar chiroyli aqlli insonlar bo'ladi. Iyun oyida tug'ilgan insonlar yolg'izlikka chiday olishmaydi. Tez-tez do'stlaridan, yaqin og'aynilaridan, yaqinlaridan xabar olib turishadi. Ya agar bora olishmasa ham, telefon orqali bo'lsa ham xabar olib turishadi yaqinlaridan. Ularga yolg'izlik yoqmaydi. Bu insonlar agar biron bir kishini yaxshi ko'rib qolsa, uni butkul hayotidan chiqarib tashlamaydi, umuman unutmaydi. O'sha insonga butkul bog'lanib qoladi va qayta va qayta uni yoniga borishga harakat qiladigan insonlar hisoblanadi. Iyul oyida tug'ilgan insonlar juda ham rashkchi insonlar hisoblanadi. Ular o'z juftiga sodiq, vafodor bo'lishadi. Ular yana bolalarni juda ham yaxshi ko'rishadi. Ulardan yaxshi ota-onalar chiqadi. Iyul oyida tug'ilgan insonlar ko'ngli nozik bo'ladi. Ulardan yaxshigina yozuvchi chiqishi mumkin. Ular kichkina bir hikoyani ham katta romanga aylantirib yuborishi mumkin. Ular ko'pchilik nazarida ideal insonlarga o'xshab ko'rinadi. Kamdan-kam xato qilishadi. Ular sevgi borasida ham ham aqli ham yuragi bilan sevishadi. Demak, kamdan-kam hollarda sevgida ham xato qilishadi. Bir ish qilishdan oldin yaxshilab o'ylab, keyin o'shani amalga oshirganlar sababli ham xato qilmaslikka harakat qilishadi. Avgust oyida tug'ilgan insonlar ko'pchiligi tavakkalchi bo'ladi. Ular biror bir gapni aytishdan, ommani oldida, odamlarni oldida bir gapni aytishdan umuman uyalishmaydi. Ular ko'proq birovlarni boshqarishga harakat qilishadi. Agar unga yomonlik qilsangiz, yo'q, albatta yomonlikka yomonlik qilib bilan qaytarishadi. Ular birovlardan kamchilikni kam izlaydi va o'zining kamchiliklarini to'g'ri borishga harakat qilishadi. Bu insonlar har qanday davrada fikrini ochiqcha ayta oladi va undan umuman uyalishmaydi. Bu insonlar hayotda juda ishonuvchan va ko'pincha hollarda aldanib qolishadi. Bu oyda tug'ilgan insonlar sevgidan ham judayam kuchli berilishadi va lekin o'zlarini telbalarcha tutishdan saqlanishadi. Avgust oyida tug'ilgan insonlar bir so'zli va qat'iyatli insonlardir. Sentyabr oyida tug'ilgan insonlar hayotga real nazar bilan qarashadi. Ulardan yaxshigina suhbatdosh chiqishi mumkin. Negaki, ular gaplashayotganda, suhbatlashayotganda hech qachon yolg'on gapirishmaydi, yolg'on aralashtirishni xohlamaydi. Lekin ular g'urur borasida juda ham qattiq otdan tushsa ham egardan tushmaydigan xilida. Ular yolg'onni juda ham yomon ko'rishadi va o'zlari ham yolg'on gapirishmaydi. Ular pulni yaxshi ko'rishadi, pul jamg'arishni yaxshi ko'rishadi va bilishadiki, hayotda pulda ham o'rni, o'zining o'rni borligini yaxshi tushunishadi. Bu oyda tug'ilganlarning ko'pchiligi ko'ngilbo'sh va rahmdil bo'ladi. Bir qarashda qo'yni og'zidan cho'p olmagandek ko'rinishsa-da, lekin o'zlarining ishini ustasi hisoblanadi bular. Oktyabr oyida tug'ilgan insonlarning ko'pchiligi chiroyli, ozoda, xushbichim bo'lishadi. Bu oyda tug'ilganlar insonlarni ko'rganda yoqtirib qolish hech gap emas. Negaki, ular toza, ozoda, o'ziga qarab yuradi bu insonlar.
bu insanların hayatta düşmanları juda kam bo'ladi. Negaki ular atrofdagi insonlarga yaqinroq bo'lishga, o'zlariga yaqin olishga harakat qilishadi. Oktyabr oyida tug'ilgan insonlar ko'pincha sevib qolishsa, sevgisini umuman oshkor etishmaydi. Yoki aksincha, o'sha sevgan insonni kuzatishadi, sinashadi. Oxiri oshkor etishi mumkin, lekin boshida umuman bildirmaslikka harakat qilishadi. Bu insonlar hayotga o'tkir nazar bilan boqishadi. Ulardan sudyalar chiqishi mumkin, advokat, yaxshigina sotuvchilar ham chiqishi mumkin. Noyabr oyida tug'ilgan insonlarni biroz shafqatsiz insonlar deyish mumkin. Negaki, ular qilingan xatolarni kamdan kam hollarda kechirishadi. Bu insonlar hayotga sovuqqonlik bilan qarashsa-da, lekin sevgi bobida ajoyib romantik. Bu insonlar yaxshigina oila boshqaruvchilari ham bo'lishadi. Umuman aytganda, bu insonlar tez harakat qiluvchi, tez fikrlovchi, qat'iyatli, bir ishni, har qanday ishni boshlasa, oxiriga yetkazadigan insonlardir. Ular pastkashlarni va mayda gap insonlarni yomon ko'rishadi. O'zlari ham pastkashlik va mayda gap bo'lishdan saqlanadilar. Ular past ketish ular uchun o'lim bilan barobardir. Shuning uchun ham ularni xo'rlashga urinish befoyda va urinmang ham. Noyabr oyida tug'ilgan insonlar uyda o'tirishni juda yomon ko'rishadi. Ko'proq sayr qilishni yoqtirishadilar. Bu insonlar hech qachon sevgan yoriga xiyonat qilishmaydi va xiyonatni ham kechirishmaydi.